Sancar Tursunov eşdeğerliğe. Temur Tohtasinov unga yordamchi lik qiladigan Anvar Marajabov, Siyodulla Abdurahmonov, zaxira hakami Husan Muzaffarov, Varda Ilgiz Tantas o'ynayapti, Martin Boakiye 27-chi raqam, Vitaliy Denisov, o'sha mashhur Vitaliy Denisov 29-chi raqamda, Siyavash Haqnazariy 88-chi raqam. Mirjalol Qosimov jamoa bosh murabbiyi Aleksandr Volkov unga yordam beryapti, Hikmat Ergashev, Xayrulla Karimov, Marat Ahmerov, Pavel Bugala ana shu shtabda faoliyat yuritishadi. Endi Lokomotiv tarkibi qizil libosdagi jamoa vakillari Abdumavlon Abduljalilov darvozada birinchi raqam, Islomjon Qobiljonov, Islomjon Qobilov 3-chi raqamda, 4-chi raqamda Rustam Soyirov, 9-chi raqamda Rashidxonovga suyanib o'ynamoqda. Hudud keng va hozir Loko futbolchilardan super pas va darvozabon save qildimi? Ochilib qolgan hududni ko'ryapsiz, ichkariga pas bo'ladi. Ha. Soyirov hozir Alijonovning Alijonov pas bergan ekanlar. Zarba yo'llanadi. VSK klubi bilan kechayotgan uchrashuvda bu zarbachi. Zarbalar yo'llash hududini ochib qo'yibdi. Xo'sh. Yana xorvatiyalik futbolchining imkoniyati bor. Holat namoyish etilsa yaxshi bo'lardi. Для меня это игра. Игиз он мяч попадает потом. Всё, для меня продолжаем, Игиз. Всё. Больше нету кадра. Jam hammasini ko'rib chiqdi. Davom etamiz. Mana ovoz qo'yib berilgani yaxshi bo'ldi. Xolis hammasini eshitib olish imkoniyati bor. Salagov. Olmaliqliklarni 5ta himoyachi bo'lib himoyalanyapti. Chiziq bo'yicha Loko yaxshi va Haqnazariy keyingisi. Oxirgi zarbani kim yo'llaydi? Yo'lla va gol! Sanchib tashladi o'zi ham. Bu yerda Denisov hamda G'iyosov zo'r o'ynab berishdi. Mana shu joyda 9-chi raqamda o'ynayotgan Ruben Sanchez to'g'ri qildi-da. Vaqtida to'pdan uzilib va Boake mixladi o'zi. Ichkarida 5ta futbol. Demak Rashidxonovning o'zi qoldi. Unga yoqda zarba ham yo'llasa kerak. Bitta shedevr ko'ramizmi? Sal boshqacharoq. Oo, chiroyli o'ynab yuborishdi, lekin zarba darvozabon qaytardi. Hali gol emas dedim-ku, Botirali Ergashev. Qutqardi. Zo'r pas bo'ldi lekin. Zo'r pas bo'ldi bu Akega. O'zi uradi va hisobni o'zgartiradi. Ofsayd yo'q. Hisob 2-0. Dubl muallifi. Hop. Pas berilgan paytda sal masala bor ekan. Endi buni hisoblash kerak bo'ladi, lekin bu aka kutishyapti chog'i. Burchak zarbalar juda xavfli mana bu klubda. Biz ko'p aytamiz-ku. Yana korner. Rahmonov boyagi xatosini to'g'irlash uchun keldi, zarba yo'lladi. Himoyachilar to'xta chiroyli zarba ko'ramizmi? Zarba ko'rdik darvozabondan, ham save ko'ryapmiz Qodir Qulov. U yana to'p so'rashi ham mumkin edi. Haqnazariy chiroyli harakatlar, raqiblarni bir ikki taldayapti darvozabon joyida. Yaxshi. Siyavash. Yaxshi futbolchilar ekan.
Şu joydan boshlab ketdi qarang, oyoqlari orasidan topni juda chiroyli tarzda aldab o'tib, keyin korpus bilan ham bermayapti. Sanjar Tursunovdan pas va gol. Offside. Anzor Ismoilov o'yinga tashqari holatga kirib qolgan ekan. Top uzatilayotgan paytda Anzor offside ekan. Anzur ofsaytda ekan. Bu noktada. Bu ajoyib gol. Lekin ofsayt. Lekin ofsayt. Mana ko'rishimiz mumkin. Ofsayt bor ekan. Ofsayt bor ekan. Qodir Qulovda lekin zo'r pas chiqarilgan edi. Keyingi zarba ham ideal chiqdi. Deyapti. Mana, mana. Bo'ldi hammasi hal. Pas, havoda kurash va nihoyat gol. Nihoyat Lokomotiv futbolchilari hisobni o'zgartirishdi. Bor ekan-u. Shu 75-76 daqiqalarda shu voqea sodir bo'ldi. Burchak zarbasidan o'tkazib yubordi jamoa. Mana bu kurash, ofsayd yo'q bu yerda. Ahmad Aliyev barcha ofsayd masalasini yopib tashlagan nuqtada turgan ekan. Yaxshi, yaxshi. Nurmuhammad Toshpo'lat. Rubin Sanchez. Juda chiroyli aldab o'tdi. Xo'sh, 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 xo'sh. Bir pas. O'zi gol uraman dedi Zatiyevning. Jurnalist bo'lgan, bugungi kunda turli futbol sohasida faoliyat yuritayotgan do'stlarimizni, ukalarimizni